Rossiyadagi pulni begona qilmaydigan hamyurtlarimiz diqqatiga. Siz uchun Abu Sahi magazini eng arzonlashtirilgan narxlarda 1000dan ortiq brend mahsulotlarini taklif qiladi. Smartfonlarni ishlab chiqaruvchidan birinchi qo'l bo'lgan Abu Sahi magazini barcha turdagi eng so'nggi modeldagi telefonlarni butun Rossiya bo'yicha eng arzonlashtirilgan narxda sizga taqdim qiladi. Xarid qilish yoki narxlarni bilish uchun Abu Sahi ilovasini Play Market yoki App Store'dan yuklab oling va magazinimizga tashrif buyuring. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Amerika Qo'shma Shtatlarining dunyoga tanilgan New York Times gazetasini 23 yanvar kungi maqolasiga ko'ra, Ukraina urushi 23 yanvar dushanba kunidan o'zini yangi va avvalgidan dahshatli bosqichiga ko'tarildi. Boisi Rossiya 23 yanvar kunidan boshlab o'zini yangi safarbar qilgan 300 ming askarlik qo'shinini Ukrainaga yuborishi kutilmoqda va New York Times'ni Moskvadagi o'z manbalariga tayanib xabar berishiga ko'ra, Rossiya hududidagi barcha qurol ishlab chiqaruvchi zavodlar hozir 24 soat aniqrog'i tinimsiz faoliyat olib bormoqda. Bunday holat esa Rossiya hududida ilgari bir marta, unda ham 2-chi jahon urushi davrida kuzatilgan edi. Endi Ukrainani qolgan bor yo'g'i 2 yoki 3 haftasi haqida so'z yuritamiz. Yevropa Kengashi raisi Charles Michel Ispaniyaning Mundo agentligiga ma'lum qilishiga ko'ra, Ukrainaning taqdiri shu 2 yoki 3 hafta ichida hal bo'ladi va endi Ukraina armiyasida bu vaziyatni o'zgartirish uchun bor yo'g'i 2 yoki 3 hafta muddat qoldi. Charles Michelni urg'u berishiga ko'ra, aynan shu 2 hafta ichida Yevropa o'zi uchun kelajak yo'lini tanlaydi. Bunda ular Ukrainani tanlab, Kiyevga o'zida bor bo'lgan barcha qurollar qolaversa, texnikani yo'naltirishi mumkin. Yoki Ukrainadan yuz o'girib hech narsa ko'rmaganday o'zini chetga olish ham mumkin. Charles Michelga ko'ra, xuddi mana shu jarayon yangi Ukrainani taqdirini belgilab beradi. Endi Charles Michelni naqadar haq ekanligini keyingi xabarlar orqali izohlaymiz. Diqqatliroq bo'ling. Polshaning Reich Pospolita agentligining 23 yanvar kungi axborotiga ko'ra, Polsha tashqi ishlar vaziri Arkadiusz Mularczyk 23 yanvar kuni Germaniyaga ochiq tahdid yo'llagan. Uning tahdidiga ko'ra, Germaniya ayni damda yer sayyorasidagi Leopard tanklari zaxirasiga eng ko'p miqdorda ega bo'lgan davlat sanaladi. Biroq, Germaniya shunday bo'lsa-da Ukrainaga hozir juda zarur bo'lgan tanklarni bermoqchi emas. Polsha tashqi ishlar vaziri Arkadiusz Mularczykka ko'ra, bordi-yu Germaniya bugungi pozitsiyasini keyin ham saqlab qolib, Kiyevga tank berishdan bosh tortib, Leopard tanklarini Kiyevga yetkazib ber masa, u holda Yevropa Germaniyani izolyatsiya qilishga majbur bo'ladi. Bu degani kimdir tushunmagan bo'lsa tushuntiramiz. Germaniyaga sanksiya qo'llanmasa ham boshqa Yevropa mamlakatlari bilan aloqa qila olmay qoladi degan gapdir. Endi Germaniyani faqat shov-shuv ko'tarish bilan shug'ullanadigan Welt telekanalini 23 yanvar kuni Ukrainadagi yollangan askarlardan olgan intervyusiga to'xtalamiz. Welt telekanalida yollangan askarlarni bildirishiga ko'ra, Ukraina hukumatı ularni har biri bilan 3,5 ming yevroga shartnoma imzolagan va joriy yil yanvar holatiga ko'ra Ukrainada 3 ta xalqaro batalyon harakat qilmoqda. Fojiaviy tomoni shundaki, bu askarlarni barchasini egnidagi formasida birgina yirik yozuv bor. Bu yozuv esa ushbu yollangan askarlarni Ukraina frontida qanday ish bilan mashg'ul bo'lishini bildiradi. Bu ham bo'lsa ruslarni o'ldirish. Aniqrog'i, Ukrainadagi har bir chet ellik yollangan askarni formasida ruslarga o'lim degan yozuv yozilgan. Endi g'arb mamlakatlarini, xususan NATO va Amerika Qo'shma Shtatlarini nima uchun Ukrainaga eng so'nggi turdagi qurollarni bermayotgani bilan bog'liq aniq faktli xabarga yuzlanamiz. NTV kanalida efir yuzini ko'rgan markaziy televideniya ko'rsatuvini butun dunyoga ma'lum qilishiga ko'ra, Amerika Qo'shma Shtatlari va NATO Ukrainadan o'zini faqat eski qurollarini yo'q qilish uchun foydalanmoqda.
qilinmoqda va Ukraina urushi Washington uchun juda katta foyda keltiradi. Sababi Qo'shma Shtatlar o'zini barcha zanglagan qurollaridan qutiladi va ularni o'rniga Amerikadagi urush yo'qligi sabab to'xtab qolgan qurol zavodlari ishga tushadi. Keyin esa ular Pentagonga yangi turdagi qurollarni yetkazib bera boshlaydi. Shu bahonada Oq uyni eskirgan va temir tersakka aylanayotgan qurollari yangilanadi. Kulguli tomoni shundaki, Washington bu eskirgan va yaroqlik muddati tugagan qurollarini Kiyevga hozirgi zamonaviy qurollarni narxida qarzga bermoqda. Kiyev esa barini bilsa-da olishda davom etmoqda. Sababi bu Kiyevni emas, Washingtonni qarori sanaladi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfolen bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.